Hürmetli hanımlar ve cənablar, haydalarda isə növbəti işin sökü, Mareşinde özgə xas bölgən və eləmanı bu cəhəsə dağsasıda. Hər bir ingizgə, əssalamu aleyküm de paramız və şuvalarda isə Mareşin ingizdə girdiğimizde Mareşinde özgə xas bölgən mahabatı kuru kəmri sələdiyə ki, Sultan Bəxt başlamıda hər bir ingizdə yarabı yüzlə hoş gördük və hər bir ingizgə isə kütürüyatkən və eləmanı yaşlarımızı bəxti, aşşamı, hayırlı, hem de mübarek olsun. Короля и королевы торжества. Так встречаем жених и невеста. Albatta, hurmatli xonimlar va janoblar, aynalarda esa baxt oshamimizga peshamizni qirol va qirolnikasi tashrif buyurishga muvaffaq bo'lishmoqda. Shunday ekan, kelinglarda barchamiz o'rnimizdan turgan ravishda aziz yoshlarimizga cheksiz bo'lgan hurmat va ehtirom bilan kutib olamiz. Qarshilik oshomni shoh malikasi O'kamchon va Nigora xonlaridagidir. Qarsagilar eshitilmayapti. Ko'zlar muborak bo'lsin. Bu akşam bir yerim asman, bu da varım insan. Sıra bir o tazı iman, iki kuni gibi bir azar. Safdekler, vakiyetler, deyiyaz iflas bile bu meydanda şerdir ve kadar dağlar, dostu, yar. Şimdilerle hürmetli hanımlar ve cenablar, aynen bugün Özbekistan Respublikası'nda yine bir vakti ayda hem kanuni hem şehir aşağı dünyaya gitmekte. Böyle verirse aynen bugün gördüğümüz yine iki ziyali ailesi yaklaşandı. Aynen bugün ularda, kuruslara kravada tavsiye etmezlerdi. Geçemizde şah ve malikası, siz ve bizim vakitimiz aslında. Ozlarda hayotlardagi muhabbatli onlarda. Baxt ishlarini tandirda bor ishonishga muvaffaq bo'lishmoqda. Kirayken azizlar, aylarda esa har biringizga biz bayramona o'tkazadi. Dunyodagi eng muborak kalom. Assalomu alaykum deb qolamiz yoshi ulug' odamlar va duogo'y odamlar. Assalomu alaykum 2 yoshli qiz oqshomiga ziyorat bo'lgan umri aziz o'zbekiga vaqtlar. Assalomu alaykum bugungi muborakli barchamiz orzu qilib kelgan shu o'ziga xos inson oqshomining shoh va malikasi. Azizlar, har birimizga yurakdan sog'inadigan yoshlarimizni bugungi tantanavor kechasi yana bir kere xayrli hamda muborak bo'lsin deb qolamiz. Assalomu alaykum, hamisha muhabbatga darbonuvchi va uning kuchiga ishonuvchi yoshlar. Kecha bizning payzi bo'lgan davroning odamxonlaru muhtaram odamxonlar, alpomish yigitlaru barchinoyli qizlar, jajji takajonlar, oqshomimizga husn ato etgan hurmatli mehmon va mezbonlar. Hurmatli xonimlar va janoblar, aynan bugun 2017 yil 21 yanvar sanasida esa 2 yosh, 2 serxon yurak va oqshom esa tadbiri muhabbat diyori dor etayotgan kechamizni ko'rdi. Aziz yoshlarimiz O'kamjon va Nigoraxonlar o'zlarining qalblaridagi muhabbat ertaklarini siz va bizning guvohligimiz ostida. Uni muqaddas sanalmish oila rishtasi bilan bog'lashga muvaffaq bo'lishmoqda. Shunday ekan, aziz yoshlar, hurmatli kelin va kuyov, avvalosi harakatingizni to'g'ri tanlov bilan muborakbod etamiz. Hayotning yangi so'qmoqlari, undagi go'zal manzaralar harakatingizga xayrli hamda muborak bo'lsin. Kelgusi yil bugundan boshlab har ikkingizni ko'nglingizga ko'zgu aylangan mehrdan, xuddi o'zingiz kabi fayzli va rishtali imon e'tiqodi benasir bo'lgan solih va soliha mo'min va musulmon o'g'il qizlarni ota-onasi bo'lishlik sizlarga Parvardigordan nasib etsin. Eng muhimi, bugun siz kashf etayotgan mana shu baxt nasringizda xuddi hozirgidek ota-onangizning nurli duolari xuddi hamisha saodat nurlari bilan ziyoda ishlariga umid bog'lab qolamiz. Aziz yurtdoshlar, hurmatli xonimlar va janoblar hamda poytaxtimiz mehmonlari. Ayni daqiqalarda esa keling, bizning yuqorida aziz yoshlarimizni sharaflarimizga aytgan go'zal istaklarimizga emas, balki bu oqshom barchamizni mana shunday go'zal shodlik maydoniga chamunchab aylagan kelin va kuyovimiz O'kamjon va Nigoraxonlarni baxtli oqshomi, visol kechasi, quvonchli onlar uchun o'zimizni gulros tarsaklarimizni birgalikda taqdim etsak-da, ularni shin yildan muborakbod qilsak. Janoblar, tarsaklar eshitilmayapti. Azizlar, bugun bayramda kelur, tarsaklar eshitilmayapti. Oxiri mana shunday bayramona tarsaklarimiz albatta yuqori dinamika ila bugungi oqshomni rasman ochiq deya e'lon qilamiz. Yo'q, yo'q, inson halovatini o'g'irlaydi. Yo'q, misoli umidida pullarni tanlaydi.
bo'ladi. Muhabbat bu eng ko'pni va boqiy tuyg'uni mendan qalbdagi orom maqsad hayotdagi maqsadlarga davomiylik bag'ishlanishini ekan. Kechamizning bugungi sabablari aybsiz aytadilar. Adolatli maqtovlar kelajagimiz yigorimiz hamda altomiz kuyovimiz O'rtajon ham o'z umr yo'llarini birlashtirishga qaror qilishgan ekan. Biz ularga chin yurakdan baxt saodat tilagan holda bugungi oqshomimizni fayzli, maroqli hamda xayrli o'tishiga tilakdoshlik qilamiz. Albatta, hurmatli yoshlarimiz general xon, yuqori yoshlarimizga mehmon, e'tiborlarimizga bildirilgan istaklaringizga biz hamdishormiz. Aziz yurtdoshlar, aylarda esa bugungi bayram tashkilotchilari yaxshi niyatlar ila xabarimizni orzuli dasturxonga taklif etishganligini yana bir kere yodingizga solamiz. Shunday ekan, aziz yoshlarimiz hamiga duo etgan ravishda non sindiray toki siz bizga xabar shunday go'shtlarda to'ylar qilmoqli rohib nasib etsin. Hurmatli xonimlar va janoblar, aylarda esa biz bugungi oqshom bahoriy kayfiyatda tanavvur va zavqli o'tishga istak bildiramiz. Xabaringizga yoqib eshitgan soniga ravishda barchangizga e'tiboringizni dastur paketlaymiz va shu vaqtlarda esa Jayrohmon kechamizni musiqiy onlarni biz shoshqin va bayramona kayfiyatda ochiqda e'lon etsak nima deysiz? Albatta, bizning boshlamoq hurmatli xonimlar va janoblar, yana bir bor barchangizga xayrli oqshom va albatta yoqimli ishlar bilan boramiz. Marhamat, oqshomimizning o'tmas onlariga guvoh bo'ling hamda o'z qissangizni qo'shishdan aslo charchamang. Demak, ayni fursat bizning sahnamizga yangi eslarimizga e'tibor qaratamiz. Albatta, demak, aziz tomoshabinlar, sizlar uchun oqshom jo'shqin qo'shiqlarni yurakdan ijro etishga shay turgan. Bugungi oqshomda esa bayramona kayfiyatni ta'minlash istagida turgan eshtaramizni yorqin yulduzlari o'zbekiga mahrini yana bir sevimli ansambl qolaversa, professional sozandalarda o'z ishiga jamlanishamaylagan. Bu kecha shonli nafasdan sizlar bahramand etishga ilham bo'layotgan mezbon san'atkorlarimiz uchun badiiy sahnamizda bo'lishadi. Ular esa gulros bayramona qarsaklar ila kutmalasiz. Qarshi sizlar uchun sofona ansambl bo'ladi. Negadir qarsaklar eshitilmayapti azizlar. Ansambl sofona. Afsus, siz o'shanga bir to'ylar muborak bo'lsin. Tasanno raqs ansambl qizlariga mana shunday betakror o'ziga xos bo'lgan sunkorlik uchun rahmat deb qolamiz. Kechamizda har holda o'zlarini albatta betakror raqslar bilan yanada muvaffaqiyatli o'tishiga o'z hissalarini qo'shadi desak xatoga yo'l qo'ymagan bo'lamiz. Hurmatli yasdoshim Jarolaxon, kayfiyatingiz bu oqshom qanday degan savolni sizga bermoqchiman. Kayfiyatim a'lo darajada, sababi ko'rib turgan bo'lsangiz, kechamiz sahramonlarni visol oqshomiga tashrif buyurgan barcha mehmonlarning yuzida tabassum, shodlik, quvonch ko'rib turibdi. Xohlaydiki, mana shu betakrorlik oqshomimizning so'ngigacha davom etsin. Umarxon aka, ayni fursat davrimiz markaziga shunday bir muhim insonlarni taklif etsak-da, kechamiz sahramonlariga yo'llangan eng go'zal salomlar taklifiga quloq tutsak. Menimcha, gap aynan kim haqida ketayotganda Albatta, demak, shularda esa bu chiroyli taklifingizga biz ham peshvoz chiqamiz. Biz bu kimlar? Albatta, san'atkorlarimiz va mehmonu mezbonlarimiz. Qolaversa, kelin va kuyovimiz ham bunga albatta qarshilik qilishmaydi. Shunday ekan, aylarda esa azizlar, biz guvohi bo'layotganingizda kechamizda ilk tabriklar va istaklar sahifasini bayramona kayfiyatda ochiqda e'lon etgan ravishda kechamizda shoh va malikasini ikki nafar guvohlarni davramizga lutfan taklif etarkanmiz. Hurmatli kuyovimizni guvohlari va kelinimizni guvohlari, ishonchimiz komil va oqshom nafaqat o'zingizni chiroyli xizmatingizni balki aynan yoshlarimizga serxon yuragingizda bizni marjon kabi saqlayotgan istaklar ila ishtirok bermoqdasiz. Shunday ekan, biz albatta kechamizni ilk tabriklar qismini sizlarga taqdim etamiz. Bayramona kayfiyatda ochish bilan birgalikda uni chiroyli o'tishiga o'zingizni hissangizni qo'shishga davom etasiz. Avvalosi ikkala bir guvohlarimizga assalomu alaykum deb qolamiz. Bugungi yoshlarimizni baxtli oqshomi harakatingizga muborak bo'lsin. Hurmatli kuyovimizni guvohlari, agarda ijozat bersangiz, mehmon ota kabi ulug' deyishadi. Bugun siz bilan biz mezbonimiz, mehmonimiz esa kelinimizni betakror guvohlari sanaladilar. Shunday ekan, go'zal istaklar ularni zamonlardan kechamizni shoh va malikasiga ilk bor yangilab o'tadilar. Rahmat. Hurmatli Jarolaxon, kuyovimizni do'stlari so'zlaringizdan ta'sirlanish shaklida poddershkacha kuchli bo'ldi oxirida. Umuman olganda kelin tomonidan ham shunday poddershkani kutgandik. Negadir kelin tomon eshitilmayapsizlar. Yo, bo'lmadi baribir.
Ana kiyo tomonidan o'rganamiz. Kiyoni yaqinlari. Вот так вот. Это называется поддержка, уважаемые наши господа и дамы. Давайте, хурмати, хазарбайджанлар, мана шундай ko'tarinki yuqori dinamikada davom etamiz. Mana shunday faollik oqshom davomida hech qaysi birimizni tark etmasin. Aziz guvohlar, aytilgan har bir so'z isboti bilan bo'lsin. Endi esa kechamizni yoshlarga aytilgan istaklaringiz qaytarishda rost va samimiyligini davramizda isbotlab berasiz. Sizlar uchun esa maxsus qo'shiq bor va sizlardan so'ng esa biz jo'shqin taronalarga barcha mehmon mezbonlarimizni davrimizga bugungi oqshomda nishonlash uchun taklif etamiz. Shunga qadar esa bizda mezbon ijodkorlarimiz sizlar uchun azizlar shohona ansambli kuylaydi. Marhamat. Ofarin. Albatta biz shohona ansambliga mezbon ijodkorlarimizga mana shunday yuqori dinamika qolaversa har birimizning qalbimizga shodlik ulashganlari uchun rahmat deb qolamiz. Ishonchimiz komilki oldidagi taronalarga ham mana shunday befarq bo'lmagan ravishda oshomni kechamizni qirol va qirolichasini baxtli kechalarda biz bilan munosib o'tkazishda sizlar davom etasiz. Unga qadar esa biz sizlarga antrakt e'lon qilamiz. Unga qadar esa albatta o'z nafaslaringizni rostlab olasiz. Oyoq qo'llarga yana kuch yig'asiz va yuqori dinamikada yana bir necha daqiqalardan so'ng oqshomda biz bilan zavq ila davom etasiz. O'ylaymizki, bu borada biz bilan kelishib oldik. Ana endi esa shu onlarda hurmatli xonimlar va janoblar, biz kechamizni kelgan joydan davom etar ekanmiz. Soatlarga nigoh solamiz u bugungi oqshomni eng oltin onlarga yaqin ekanligini tushunib yetamiz. Shunday emasmi, hurmatli kasbdoshim, betakror Jayronaxon? Albatta, fikringizga qo'shilgan holda shuni aytib o'tishimiz kerakki, bugungi oqshomning eng kulminatsion nuqtasiga yetib kelgan ekanmiz. Davramizga umrimizning eng aziz, eng qadrdon hamda eng sevimli insonlarini chorlasak. Ulug' bir donishmand olamni sharhlab, axiratdan tutqan erini zabon baxsh etganini ehtirom saqlab, ona deb atadi ilk bor tilini. Bisyor bo'lsa agar bol ham beqadr, takror aytilganda rangsizdir kalom. Bu yorug' olamda vatan bittadir, bittadir dunyoda. Ona degan nom, kunni ko'p tunni tun demay, o'z mehr muhabbatlarini ayamay. Hayotimizning shavqi zavqi bo'lgan qalbidaryo bo'ydaning ishtiroksiz, tabiiyki bugungi oqshomni tasavvur etib bo'lmaydi izlar. Shunday ekan, ayni fursat qadrli volidalarimizdan taklif etsak. Albatta, hurmatli xonimlar va janoblar, biz bugungi oqshomda deboshasida aytib o'tganimizdek, aynan bugun O'zbekiston Respublikasida yana bir baxtli oila dunyoga kelmoqda. Aynan bugungi kechamizni shoh va malikasi o'zlarini qalbida kechayotgan muhabbat ertaklarini siz va bizning guvohligimiz ostida uni tantanavor nishonlashga muvaffaq bo'lishmoqda. Lekin aziz yoshlarimizdan biri bugun ikki inson borki, ular bu go'zal kechada orzu qilib duo ila kutishgan va bugun ular dunyodagi eng baxtli ayol, dunyodagi eng baxtli ona timsolida namoyon bo'lishmoqda. Shunday ekan, aynolarda esa biz albatta ikki nafar munis, mo'tabar onajonlarimizga o'zimizda chuqur bo'lgan ehtiromimizni inom etamizda. Aynan ularni dillar munavvar etgan davrga lutfan taklif etamiz. Shunday ekan, hurmatli kuyovimizni aziz onajonlari Toyk Suluv volidamiz va albatta Dilfuzaxon opamiz, biz harakangizdan iltimos etgan bo'lardik. Aynan bugundan boshlab siz bilan qudachilik rishtalarini yilchilikka bog'layotgan, bugundan boshlab yoxud opangizga yoxud singlingizga aylangan kelinimizni aziz onajonlari Bahrinisa volidamizni yo'llariga ehtiromda hurmatda tashrif buyurgan ravishda o'zingiz bilan birgalikda bag'ringizga mahkam bosib ularni mana shu davramiz markaziga olib chiqsangiz bu ustiga Alloh nur bo'lgan bo'lardi. Shunday ekan, hurmatli Toysulu onajonimiz va Dilfuzaxon opamiz, biz har ikkingizga murojaat etar ekanmiz, bu murojaatimiz albatta bejavob besamar qolmaydi degan umiddamiz. Hurmatli xonimlar va janoblar, yoki aziz onajonlarimiz davramizda nur ila to'ldirishar ekan mana ishimiz uchun. Albatta, bugungi oqshomda ularni duolarisiz, ularni ishtirokisiz, ularni oltin so'zlarisiz tasavvur etish juda ham qiyin.